Hayit namozi yilda 2 marta o'qilganligi uchun hammani ham yodida qolavermaydi. 2 rakat Eid Qurbon namozini o'qishni niyat qildim. Xolis Alloh uchun imomga iqtido qildim deb niyat qilgandan keyin Alloh akbar deb takbir aytib qo'l baylanadi. Qo'l baylanib sana o'qiymiz, auzu basmalani aytmay turamiz. Sana o'qigandan keyin yana 3 marta Alloh akbar, Allohu akbar, Alloh akbar deb uchinchisida qo'lni baylab turib, keyin Fotihani o'qiymiz. Demak, birinchi takbir tahrimadan keyin sanodan keyin 3 marta takbir aytamiz. Ikkinchi rakatga turib, ikkinchi rakatda Fotihasi bilan Zam surasini o'qigandan keyin rukuga ketishdan burun yana 3 marta Alloh akbar, Alloh akbar, Alloh akbar deb turib, 4-chi Alloh akbarda yana rukuga ketamiz. Demak, boshidagi birinchi takbir tahrimadan keyin 3 marta aytiladi. Ikkinchi rakatda rukuga ketishdan burun 3 marta takbir aytiladi. Inshaalloh namozda oldin yana bir takrorlagan bo'lamiz.